Assalomu alaykum akalar, tushunibsizlar, joyinglar sog' charchamayapsizlarmi? Akalar, bugun bekor qoldik. Ishlarni salomlar kechib tugatib oldik. Hozirgina bo'lsa ham bugun video qilib qo'yishga qaror qildik. Hali nima deydi? Esdalik uchun. To'g'ri gap akalar, Mishela vasi bezor qilib odamni. Bilmadim, 25 ta kaptanini yeb yubordi shekilli. Shu sabab Mishelani ushlab yo'qotishga qaror qildim. Bo'lmasam bilmayman, semirib pochkada olib ketib so'yib yeb bo'lmaydi, ushlab so'yib yeb yuborardi. Hazır akalar. Ushlab hammasini yo'qotmasak bo'lmaydi. Bo'lmasa ham kaptanlarni umuman tasqariga chiqara olmayapmiz. Chiqarganimizni har kuni bittadan kamayapti. Ting etib yeb ketyapti. Malades. Ketib qolyaptimikin desam, yo'q, ketib qolmayapti ekan, yeb ketyapti ekan. Tomga chiqib joyini topib oldim, chiroyli qilib to'shak qilib, yegan kaptanlarni patini bir chekalik qilib, o'zi abdushi dam oladigan xata qilyapti, misollar. Xo'p, hozirgi qolgan kaptanlarimiz akalar. Mana shu kaptanlarimiz qoldi. Yaponlarimiz ham berib yubordik, 3 dona qoldi. 3ovi xo'roz. 3ovi xo'rozni qiziquvchilar bo'lsa akalar 50 mingdan berib olamiz. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Shunday 3ovini berib olamiz akalar 50 mingdan. Daganlar sotilmaydi. Tuxumini olyapmiz. Mana kaptalarimiz ichida ham sotiladigani bor. Qiziquvchilar bo'lsa, ona turbachi sotiladi akalar. Uni ham 50 ming puli borga berib olamiz. Mana qoradim, qo'shtiq ekan. Uni ham sotamiz akalar. Mana qizil akkadan chiqib qolgan kattaroq. Shu 3 ming ekan, u ham ushalgan, sotiladi akalar. Asona qoradim, mana qizildi. Ikkovini 100 mingga berib olamiz. Aslida bitta sherik bor, u yerda bitta qoradim bor mana. Qiziquvchilar bo'lsa, ikkovi juplasa bo'laveradigan. Mana mana adashmasam nar, mana moda. Ikkovi pasti bir xil. Bu yakatu, onovi qo'shtiq ekan. Mana ikkovini 100 mingga bo'lsa berib olamiz. Ushalgan akalar. Tani qoradim ham, bu ham. Ona turbasini ham 50 mingga berib olamiz. Qiziquvchilar aloqaga chiqasizlar. Bilasizlar, biz yashay Andijonda eski mashina bozorida yo'nalishi televizorniyda. Shunaqa gaplar. Endi akalar hozir chiqib, kecha ishimni tugatganman. Anaroq katta ishimiz tugadi. Kechadan beri urinaman shu. Tezroq bitta qopqon qilib, ushlab yo'qotmasam. Kaptanlar ham chiqara olmayapmiz, tasqarida baqolmayapmiz. Faqat katani yotibdi. Hop, bitta baho berib berasizlar hozir mana. Ya, katani ko'rsataman. Ha. Mishqqa qopqon. Bilmadim, ko'ramiz, ishlaydimi, ishlamaydimi bu. Bu ekamonimda ilamizda mana ilgagi bor. Ilgagini shuni ilib madamda ipini tortib turib, mana burchani tushirib qo'ydik. Ichiga o'yirga masa go'shtmi, bilmadim nimadir ilamiz mana yeriga. Yo bitta kaptarni patela qilamizmi, bilmadim. Kaptar go'shtini yaxshi ko'radi-ku bizim ishlar. Nazar kelib qo'ysa, ichkariga kirib, ichidagi kaptarni ushlab tortganda ona ip tortlarda yopiladi. Hozir akalar buni hozir lapshasini yechib qo'ydim. Tortmasini. Mana mollar ilib beramiz, menga bunday qilib. Ikki tomonda bor bunda. Ha, mana shunda ilib beramizda menga qopqoqqa ushlaydi. Ishlatib ko'rdik, ammo mo'sh ishlayapti. Torsa solyapti, bilmadim buni ichidan. Chiqolmaydi toshni. Ikkinchi taraf. Ko'ramiz qanaqa effekt berar ekan. Qiziquvchilar bo'lsa kanalimizga obuna bo'lib, like bilan kommentni bosib o'rasizlar akalar.
Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. 190 tada qatib bo'ldik. Uni tepasiga o'ta olmayapmiz. 500 taga yetganimizda 10 ta kaptanimiz bor pazarkaga. Akalar bosib olasizlar kanalda yangilar. Keyin buni bu yerga xudo xolasa jo'ja sezoni ham kelyapti. Biz o azaldan kuzatadigan aka-ukalarimiz biladi. Parranda yo'nalishiga ham qiziqamiz. Sezon kelib qoldi. Jo'ja oldi sotisi bilan ham, tuxum oldi sotisi bilan ham ikaga manaqa tovuqlarni, parrandalar oldi sotisi bilan ham shug'ullanib turamiz. Kimga qiziq bo'lsa, qanaqa paroda bo'lishidan qat'iy nazar, tovuqmi, jo'jami aloqaga chiqa olasizlar. Tuxumiga dovur aka-uka tanish bilishlar ko'p. Xudo xolasa izlanib topib ishlarni bitirib beramiz qiziquvchilarga. Keyin kaptanlarga qiziqadigan aka-ukalarimizga ham bemalol aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Xudo xolasa liboy turidan qilib beramiz. Tanish bilishlarda bor. Kaptanlardan ham boshqasidan faqat pulini ko'tarsanglar bo'ldi. To'g'ri tushuninglar agar telefon qilib 20 ming 30 ming so'mga kaptar olyapti, tayga dovur so'rab surishtiryapsizlar. Biz manaqa deb anaqa qila olmaymiz uni. Ushalgan kaptarlarni 20 ming so'm 30 ming so'mdan qilib beryapmiz. Holatiga qarab turib. Faqat optimga sotiladi ular. Hali donaga bitta, ikkita sotilmaydi. Ushalgan kaptarlar, ko'rilgan, ko'rilmagan kaptarlar bo'ladi. Endi xili bor uning ichida. Eroni ham bor, oq anjani ham, qorasi ham, qizili ham, qarochi kaptar zoti borki, ushalganlarini bez garantiya shunday beriladi. 30 mingdan yig'ib berilyapti qiziquvchilarga. Manaqa 20 metr, 30 metr hovuzasi bor aka-ukalarimiz bor. Ushlab yig'ib beradi. Ko'maloqlarni sotib olib beradigan aka-ukalarimiz bor. Aslardan olib kelib jo'natib beramiz. Qiziquvchilar aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Nomerimizni bilasizlar. 99 222 0370 damiz. Hamisha. Xudo xolasa nomerlar o'chmaydi. Telegramimiz ham shu nomerda bor. Chiqib bemalol zakaz qilsanglar yig'ib beraveramiz. Endi o'zingizlar zakazinglarga qarab bo'ladigan bo'lsa, misol menga oz bo'lishi mumkin. Oq anjan kerak yo bo'lmasa Eron kerak. Menga jub bo'lsin, garantiyasi bo'lsin deydigan bo'lsanglar, pulini kelishamiz. So'rab surishtirib, ishinglar 3 kun orasida bitadi. Xudo xolasa. Endi ko'ramiz, qanday ishlarimiz hozircha tugadi bu yilgi sezonga. Agar yana boshqa bunaqa katta ishlar boshlab olmasak, doimiydek video qilib turamiz. Joninglar sog' bo'lsin, charchamanglar akalar. Endi kuzatamiz, qani qilgan qopqonimiz qanaqa effekt berar ekan. Kuzatamiz akalar.